Xunuk qiziga uylanib pushaymon bo'lmagan yigit. Avval iqtisodiy ahvoli yaxshi emas edi. Lekin keyin o'zini tiklab oldi. Otasi taqvodor inson bo'lib imomlik qilardi. İqtisodiy ahvoli yaxshilangach otasiga "Otajon, endi uylanishni istayman. Shuncha yil o'tdi. Endi oila qurish vaqti keldi. Bo'lajak ayolimni o'zingiz topishingizni istayman," dedi. "Hattoki kuttirmay nikohlashingizni istayman. To'yim borgan kunimda bo'lsin. Topgan keliningizni ko'rishim ham shart emas." Bu aslida otasiga bo'lgan ishonchning bir ko'rinishi edi. Albatta, taqvodor bir mu'min payg'ambarimiz alayhissalomning ayol to'rtta narsa uchun nikohlanadi. Moli uchun, nasabi uchun, chiroyi uchun va dini uchun. Bas, sen dindorini tanda, qo'ling tuproqqa qorilgur degan hadislarga amal qiladi. Otasi unga soliha, dindor bir qiz topdi. Lekin qiz go'zal emasdi. Yigit yurtiga qaytdi. Uni aeroportda kutib olishib, kelinlik libosiga o'rangan ayolning yoniga olib borishdi. Xullas, xonada 2 yosh yolg'iz qoldilar. Qiz yopinchig'ini olar olmaz yigitning kayfiyati tushib ketdi. "Otamning menga topgan kelini shumi? Shuncha yildan keyin katta hayajon bilan yurtga qaytdim va..." Ko'ngliga chiroq yoqsa yorishmasdi. Kelinga e'tibor bermay yotib uxladi. Kiyovning bu harakatidan gap nimada ekanini tushungan kelin kechaning oxirgi 3dan 1 qismida erini uyg'otishga harakat qildi. Lekin eri uyg'onishni rad etdi. Kelin qayta harakat qildi, yana rad javobini oldi. Keyin uni uyg'otish uchun erining yuziga suv sepdi. Eri uyg'ondi va kelin asta tushuntira ketdi. "Xayolingizdan nimalar o'tayotganini sezib turibman. Go'zal emasligimni bilaman, lekin shuni bilishingizni istardimki, oila qurishni faqat bir sababdan istadim. Payg'ambarimiz alayhissalomning bir hadislarini amalda ko'rishni istadim. U zot shunday deganlar: kechasi namoz o'qigan, ayolini ham namoz o'qishga uyg'otgan, agar bosh tortsa, yuziga suv sepgan kishiga Allohning rahmati bo'lsin. Kechas turib namoz o'qigan, erini ham namoz o'qish uchun uyg'otgan, agar uyg'onmasa, yuziga suv sepgan ayolga ham Allohning rahmati bo'lsin. Vallohi, bu tilagimni amalga oshirganingiz uchun sizdan juda minnatdorman. Bu hadisni bajarishni juda istardim. Lekin go'zal emasligimni bilganim uchun turmushga chiqishdan umidimni uzgandim. Iltimos, hadisni qolgan qismini men bilan ado etsangiz." Kuyov uyg'ondi. Namozni birga o'qidilar. Namoz tugagach kuyov kelinga qararkan hayratdan karaxt bo'lib qoldi. O'zi bu haqida shunday deydi: "Namozni tugatib, ayolimga qarar ekanman, oldinroq ko'rganim xunukkina ayol shu ekaniga ishonmasdim. Qasam ichib aytamanki, xuddi yonimda dunyoning eng go'zal ayoli turardi."